Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana mehmonlar kelgan. Avtomobillar topshiramiz. Bosh rolda Qodirjon. Qashqadaryo Yakkabog'dan mana o'zlari keldi. Rossiyani qayerda edi? Moskvada. Moskvada. Akut kanal qanchadan beri kuzatasiz? Kim maslahat bergan? 6-7 oydan beri kuzataman. O'ynamaganman. Birinchi o'ynashim edi. Birinchi biletim Xudo xolasa. Birinchi o'yinda birinchi biletim. Ismingiz nima deysiz? Ismim Sherzod. Nechinchi yil? 95-yil. 95-yil mana. Mahalla nomi nima? Alakulak qishlog'i. Alakulak qishlog'i. Qashqadaryoga mana yangi Cobalt gördünüz mü başlayanı? Yangi ikan. Tabrik edemiz. Bir obunatçılar geldi. Bir mette oyna video gelirlerim bu ara oraya derdi bana. Assalamu alaikum. Akoka kanalı obunatçıları. Oynayın yutun. Şanslıyken. Uzun birinci mette oynayacağım. Doğalısı bitti biletke çıktı. Ancadan bir kız atama şanslıyken kanal. Oynayız. Rahmet sizi. Yapıyoruz ki. Hop sağ ol hocam. Qayerdan keldingiz? Samarqanddan. Assalomu alaykum. Ey, yaxshimisiz? Holingiz yaxshimi? Deyishmasin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Samarqandni qayerdan keldingiz? Payariqdan. Yaxshi. Kim yutdi Damas'ni? O'g'lim Qabulxon. Qoshimxon. Qoshimjon? Qoshimxon. Qoshimxon. Yaxshi. Oyna hoy telefon qilgandir o'sha kuni. Ishonch bo'ldimi yo'qmi? Birinchi telefon qilgan paytda. Quvonib, kayfiyat bilan xabar qildi, ishondik. Mana ishlab kelyotibdi. Yaxshi. 70 kilometrda ishonib kelgan aka. Na, albatta. Men birinchiligi telefonda ishonmaydi ko'pchilik. Andijonga borsakmi, bormasakmi, bor demasmi, yo'q demasmi deb. Ha? Bo'ldimi shunaqa holi? Holi to'g'risini aytdi-da mana. Endi ishondim. Ishondingizmi? Haqiqat bor aka. Ha, gap yo'q. Xudoga shukr. Holi sizga beraman mana, ishonmaganingiz-chi. Siz xohlaganingiz. Tog'aga siz bering. Yo'q. Ha, xo'p, mana tog'aga bering. Bo'ldi, bo'ldi. Tog'a, yaxshi kunlarga. Ta'minlaymiz, bo'ldi. Bu o'qib berasiz. Sizning xotirjamlik bo'lsin, ishlaringizga rivoj bo'lsin. Bundan ham ziyoda bo'lsin ishlaringiz. Amin. Ko'p-ko'p mashinalar tarqatdingizlar. Doim sog'liq bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Hamsha yo'llaringiz behatar bo'lsin, xolajon. Kecha kela olmadinglar, kecha chaqirgandik. Kechaga ham bizlarga bugunga keldinglar dedim. Ha, bugunga kecha ko'p edi mana mashina shuning uchun kecha tushib ketardi, bugunga keldik. Ha, ha bo'ldi, na bo'lsa yaxshi. Sog'i menga shekilli. Ha, bo'ldi. Hammasi yangi boshlanadi. Mazza qilib.
Asakada da qayerdasizlar? Qadim Qishloqdan. Qishloqdan chaqirishdi. Hozir yo'llar ham ochilib qoldi. Marhamat Mayli. Mayli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna ishlar kuzatishda davom etinglar. Biz boshqa topshirsa davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka Samarqandda istali. Bundan zorlardan hem yoksa bir de. Sağ olun.